Hammaga salom. Demek bugünkü dasturimizda Yevropa mozisidagi yulduzlar bilan o'ynaymiz. Demek bu yulduz o'yinchilar legendalar bilan O'zbekiston milliy terma jamoasi o'rtoqlik uchrashuvini Paxtakor stadionida o'tkazadi. Paxtakor markaziy stadioniga pach o'rnatilgan O'zbekiston terma jamoasiga ham. Demek Yevropa tarixidagi afsonaviy o'yinchilar, u yerda zamonaviy o'yinchilardan ham Messi, Ronaldo va hozir Andrey Pirlo to'pni yetkazib beradi. Zarba. Yo'q, Abduxoliqov, Shomurodov to'pni oldirdi. Pirlo u ham yo'qotdi to'pni. Van Basten hozir biroz qolganda, hozir Marko Van Basten gol urishi mumkin edi. Demak, hozir va hozir palaparchilikdan Marko Van Basten gol urib ketdi. Hisob o'zgardi, demak. Hisob o'zgardi. 1-0. Milan afsonasi gollandiyalik yulduz Marko Van Basten. Fernando Torres. Hozir xavfli hujum uyushtirishmoqda. Va to'p oshirildi. Qarang. Gol. Va hisob tenglashmoqda hozir. Sergeyev gol urdi. Demak, hisob Ahmedov hozir to'p bilan kurashda. Vas Suyunov yaxshi harakat qildi hozir. Shunda zarbani qaytardi. Juda kuchli zarba bo'lgan edi. Va hozir afsuski hozir dublga erishmoqda. Marko Van Basten. Demak. Va yaxshi hujum bo'lgan edi hozir. Lekin vaziyatdan unumli foydalana olmadik. Demak. Hozir yaxshi. Demak, ajoyib texnika namoyish. Mana bu vaziyatni qarang. Bu qanaqa bo'la olmasligi mumkin bunaqa vaziyatda. Bu uromaslikki o'zi juda katta xato. Demak, burchak to'pi. Masharipov. Demak, hozir to'p yulduzlarda va zarba gol. Demak, kombinatsiyaga e'tibor bering. Demak, bu yerda xatoga yo'l qo'yishdi. Va kombinatsiya ajoyib yakunga ega bo'ldi. Hisob 2-2. Demak, hozir tez. Nima keragi bor bunaqa cho'zishi? Pirlo. Afsuski hozir yana gol o'tkazib yubordik. Oddiy vaziyatda 3-2 hisob. Xavi nakatalar maydonga tushdi, ko'rdingiz. Demak, to'pni egallab oldi Xavi. Va o'yinga ham ajratilib berilgan daqiqalar tugab bormoqda. Demak, va o'yin yakunlandi. Va O'zbekiston 3-2 hisobda mag'lubiyatga uchradi. Ajoyib o'yin, ajoyib hisob. Demak, shu bilan bugungi dasturimizga ham yakun yasaymiz. Xayr, salomat bo'ling.